Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum, hurmatli televizor ko'ruvchilar. Istiqlol kunidagi xabarlarimizni ko'rishingizni qizg'in qarshi olamiz. Men Abdullah Yolqun. Programmamizda vatanimiz Sharq Turkiston va dunyoda bo'lib o'tgan kun tartibidagi xabarlarni huzuringizga sunish qilishimiz qaynamizda diqqatlar ekranimiz bo'lsin. Sharq Turkiston xalqi ig'ir yiqilg'u qisliqiga duch keldi. 2 trillion tonnadan ortiq ko'mir zapasiga ega bo'lgan Sharq Turkiston xalqi bu yil qish faslining yetib kelishi bilan ig'ir ko'mir qisilchiligiga duch kelgan. Ijtimoiy uchur vositalari tarqalgan sinlarda ma'lum bo'lishicha qishning yetib kelishi bilan Sharq Turkiston xalqi ko'mir qisilchiligiga duch kelgan. Bulibmi G'uljida ko'mir yetishmaslik ahvoli ig'ir bo'lgan. 2 kundan beri G'uljida qor yoqqan bo'lib, ko'mir sotadigan o'rinda ko'mir qolmagan bo'lsa-mu Biroq xalq ammasi birar harva yoki bir xalta ko'mir elish uchun yanada o'chirati turishib saqlagan. Shundaqlik ko'mir bahosining odatdan tashqari o'sib ketishi mo xalqni og'ir qiyinchilikni qo'ygan. Boshqa sinlarda oshkorlanishcha bu yil 10-chi ayda Ili viloyatiga tava Ko'ktala shahrida 2 kishi Xitoy virusi bilan yuqumlanganligi bayqalgan. Xitoy doirlari virus bahonasi bilan butkul G'uljiy xalqini uyidan chiqishga ruxsat qilmagan bo'lib, 11-chi ay kirgandan keyin mo qamalni bo'shatmagan. Ijtimoiy uchur vositalarida har xil usul bilan norozilik bildirgan xalq o'zining ochliqdan o'lish oldi turayotganligini, uyida ko'mir qolmaganligini oshkorlagan. Xitoy virus bahonasi bilan xalqning sirtqi chiqishini cheklagan bo'lib, hatto xalqning eshiklarini teshidan taqib olgan. Xitoy doirlarining ruxsatini olmagan ahvol ostida sirtqi chiqqanlar tutib ketilgan. Ma'lum bo'lishicha, Avstraliya bilan Xitoyning munosabati navbatda eng tuban bosqichga tushib qolgan bo'lib, Buning asosliq sababi Avstraliyaning Xitoyning 5G to'g'ri masalasidagi keskin maydoni va Xitoy virusining kelish manbasini tekshirishni talab qilishi. Shundoqli Sharq Turkiston masalasi bo'lib, Xitoy shu sabablik Avstraliyadan o'ch olishga boshlagan. Avstraliyaning Xitoyga setayotgan tovarlari va boshqa iqtisodiy faoliyatlar asosan digudek Xitoy tarafidan cheklangan. Cheklangan mahsulotlar ichida yig'och, ko'mir va boshqa tovarlar bor ekan. Avstraliyaning ko'mir importi to'xtatilgandan keyin Xitoyning nurg'un joylarida ko'mir kamchiligi bo'lgan. Qish faslida Xitoyning 20dan ko'proq o'lka va shaharlarda ko'mir yetishmaslik sababidan tok yetishmagan. 2 trillion ko'mir zapasiga ega Sharq Turkiston xalqiga ko'mir yetishmaslik ahvoli Xitoyning Xitoy o'lkalarini ko'mir bilan ta'minlashni asos qilib, Sharq Turkiston xalqi bilan qori bo'lmaganligi bilan munosabatlik ekanligi ilgari surilmoqda. Tayvan Xitoy Kompartiyasiga qarshi yana tadbir qo'llandi. Tayvan hukumatı Xitoy Kompartiyasi Tayvanda ta'sis qilgan Chinghua dengiz bo'g'izi tadqiqot o'rnini taqishni talab qildi. Amerika ovozining bugungi xabarida bildirilishicha, Tayvan Kompartiyadan Chinghua bo'g'izi tadqiqot o'rnini taqishni talab qilgan bo'lib, bu Xitoy Kompartiyasining Tayvanga singib kirish uchun harakat qilishini to'sish uchun ekan. Tayvan erkinlik vaqt kelsining xabariga asoslanganda 2016 yili bu institut o'zini kuchaytirish sanoat fanlari fondi orqali Tayvan Chinghua universiteti maktab hovlisidan ishxona ijaraga olib, Chinghua dengiz bo'g'izi tadqiqot o'rni ishxonasi va ikki qirg'oq sanoatini ilgari surish markazini qurgan. Bildirilishicha Chinghua dengiz bo'g'izi tadqiqot o'rni 2015 yili qurilgan bo'lib, uni Xiamen shaharlik hukumat bilan Beijing Chinghua universiteti birlikda qurgan korxona shaklini asos qilgan organ ekan. Ularning organ to'rida bo'lsa, Chinghua dengiz bo'g'izi tadqiqot o'rni ikki qirg'oqning rayonlik iqtisodiy va bir balvoq bir yo'lning yadroli qurilishini tizlitish uchun xizmat qildiganligi ko'rsatilgan. Ma'lum bo'lishicha, Tayvanning davlat xalqigan xalq munosabat nizomidagi aloqador belgilimlarida Cho'ngquruqlik rayonidagi foyda olmaydigan qonuniy vakillar, tashkilotlar yoki boshqa organlar Tayvanda aloqador o'rinlarning tasdiqini olmay turib, savdo faoliyati bilan shug'ullanishga bo'lmaydi deb belgilangan. Tayvan Ma'arif ministrligi 4 noyabr Tayvan Chinghua universiteti va Tayvan Chinghua universitetining maktabdoshlar jamiyatiga xatob etib, Shinjo ishxonasining faoliyatini tekshirib, ministrlikka dokument qilishni talab qilgan. O'zini kuchaytirish fondining raisi Lu Kunrui buningga javoban Chinghua bo'g'izi tadqiqot o'rnining yuqum sababidan uzun vaqt xizmat qilmaganligini, ijara muddatining bu yilning oxirida to'shgandan keyin yengilmaydiganligini aytgan. Ma'lum bo'lishicha, Tayvanning Shenzhou shahri dunyoning yuqori texnikalik sanoatidagi muhim shahar bo'lib, yerim o'tkazgich texnikasi alohida taraqqiy qilgan va ixtisosliklar markazlashgan. Amerikaning eksport jazosining cheklamasi ostida Xitoy cho'ngquruqlikdagi texnika shirkatlari yerlik o'zak ishlab chiqarish iqtidorini taraqqiy qildirish uchun yerim o'tkazgich texnikasi va ixtisosliklarga jiddiy muhtoj ekan. Bu sababli Xitoy Tayvandan texnika o'g'irlashga urinmoqda.
Xitoy Amerikaning paraxotini taqlid qilib, Taklimakan qumliqida manevr o'tkazgan. Amerikaning manba qilgan sun'iy hamra suratlarga asoslanganda, Xitoy Amerika armiyasi Tinch okean rayoniga o'rinlashtirgan ko'plagan paraxotlarni taqlid qilib, Sharqiy Turkistondagi Taklimakan qumliqida boshqarilgan bomba bilan zarb berish manevri o'tkazgan. Amerika ovozining xabarida bildirilishicha, Amerika sun'iy hamra shirkati Maxar Technologies 7 noyabr tarqatgan rasmda ko'rsatilishicha, Sharqiy Turkistondagi Taklimakan qumliqida Xitoyning Amerika paraxotlariga o'xshash cho'ngliqdagi taqlidiy model bor bo'lib, uning ichida kam deganda biri avyomatkiga o'xshaydi ekan, yana biri qo'g'lug'ichi paraxotga o'xshaydi ekan. Amerika dengiz armiyasi tadqiqot o'rnining xabariga asoslanganda taqlid qilib yasalgan modellarning biri relis yo'liga o'rnatilgan. Gerçi ba'zilari qaramoqqa ikki o'lchamli ko'rinsimi, ammo ba'zilari texnik murakkab ko'rindi ekan. Tadqiqot o'rni e'lon qilgan dokumentda ilgirki sun'iy hamra suratlariga qarash orqali Xitoyning Amerika paraxot modelini tunji qitim taqlid qilgan avyomatga ekanligi, Xitoyning bu taqlidni 2019 yili 3 oydan 4 oygacha bo'lgan aralig'da paydo qilganligi bayqaldi deyilgan. Bu yil 9 oktyabr kuni tortilgan rasmda ko'rsatilishicha, uzunligi 75 metr keladigan asboblar bilan qoplangan nishon 6 metr kenglikdagi orbitaga qo'yilgan bo'lib, harakat qilayotgan cho'ng paraxotni taqlid qilish uchun ishlatilishi mumkin ekan. Axborot shirkati All Source analizining tahlil qilishicha, Xitoyning yasab chiqqan narsalarining Amerika urush paraxotini nishon qilgan bo'lishi mumkin bo'lib, taqlidiy izlash va sinoq nishoni sifatida ishlatilishi mumkin ekan. 8 noyabr Amerika urush paraxotiga taqlid qilingan rasmlar haqida so'ralgan Xitoy tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Wang Wenbin ahvoldan xabarim yo'q deb javob bergan. Ma'lum bo'lishicha, bu yil mart oyida general Philip Davidson Amerika Kengash palatasida Xitoyning bu boshqarilgan bombalarni harbiy manevrda ishlatishi Xitoy armiyasining 3-chi taraf kuchlariga qarshi rayon krizisiga aralashishini xohlaydiganligini ko'rsatdi degan. Rusiya bilan Xitoy yangi ig'ir tipliq tik uchar to'g'risida to'xtam imzoladi. Rusiya bilan Xitoy ig'ir tipliq yangi tik uchorni birlikda taraqqiy qildirish to'g'risida to'xtam imzoladi. Reuters agentligining xabarida bildirilishicha, Rossiyaning davlat egidorchiligidagi Rossiya tik uchar aeroplani shirkatining 8 noyabr Rossiya Xitoy bilan ko'p iqtidorli ig'ir tipdagi tik uchorni birlikda taraqqiy qildirish to'g'risida to'xtam imzolaganligini oshkorlagan. Bu Rossiya bilan Xitoy texnika hamkorligining texnik quyuqlashganligini ko'rsatib beradi ekan. Kreml torbektida e'lon qilingan yig'in xotirasida oshkorlanishicha, shirkatning bosh ijroiya amaldori Andrey Boginiskiy Rossiya prezidenti Putinga Rossiyaning aeroplanni sur'at o'zgartirguch rol va to'nglashga qarshi tizimi qatorliq zapchaslar bilan ta'minlaydiganligini aytgan. Bu to'xtam Rossiya va Xitoyning 2016 yili imzolagan kelishimini asos qilgan. Kelishimga asosan Xitoy Jungji Paychik shirkati va Rossiya tik uchar shirkati Xitoy bozoriga ig'ir tipdagi tik uchar yasab, bularni Xitoyda qo'rashtirdi ekan. Rossiya tik uchar shirkati davlat egiligidagi Rossiya davlat texnika guruhining tarmoq shirkati ekan. Boginiskiy Putinga yana Rossiyaning bu tur to'g'risida 2008 yildan boshlab suhbatlashayotganligini, to'xtamning bu yil 25 iyun imzolanganligini aytgan. Uning aytishicha to'xtam taxminan 13 yil davom etadigan bo'lib, boshqa tafsilotlar oshkorlanmagan. Xitoy Rossiyaning eng cho'ng savdo hamrohi bo'lib, Kreml kuzatuvchilari ikki taraf o'rtasida texnik quyuq hamkorlik alomatlarining ko'rilganligini bildirgan. 2014 yildan boshlab Xitoy bilan Rossiya yana 250 dan 320 gacha odam sig'adigan yangi bir avlod uzun liniyali keng gavdalik aeroplanni tadqiq qilishga boshlagan. Rossiya davlat egidorchiligidagi birlashma Avasiya ishlab chiqarish shirkatining oshkorlashicha, bu aeroplan 2023 yili tunji qitim uchadi ekan. Istiqlol jurnali har qaysi partiyalarga va elchixonalarga qarallik yo'llanishga boshlandi. 12 yildan buyon muhojiratga Sharq Turkiston xalqi uchun xizmat qilib kelayotgan, shundaqla ularni eng yangi uchurlardan vaqtida xabardor qilish, ma'naviy jihatdan yuksaltish uchun harakat qilayotgan va yolg'on tashviqotlar orqali butun kuchi bilan jinoyatlarni yashirishga urinayotgan Xitoy rejimining haqiqiy yuzini, barlik razilliklarini ishonchli dalil isbotlar asosida dunyoga oshkorlab kelayotgan Istiqlol televiziyamiz 2019 yili rasmiy yo'sinda Sharq Turkiston axborot va media jamiyati nomi bilan texnik mukammallashgan va sistemalashgan holda Uyg'urcha, Turkcha, Arabcha, Inglizcha 4 xil tilda yozma xabarlar, maqolalar va sarxil televiziya programmalarini sunib kelmoqda. Shundaqla har haftada 3 xil tilda Sharq Turkistonga aloqador eng muhim xabarlar majmuasini elektronlik jurnal sifatida tarqatmoqda.
ve 4 xil tilda aylık jurnal tayarlab, Türkiye işi ve sırtıdaki abonentlarının alkışığı erişmekte. Cemiyetimiz bu aydın itibaren bu hizmetini texamo kengaytip, haftalik tor gezdi ve aylık jurnallarımızni Türkiye'deki barlıq partiya, akhbarat organları ve alakadar teşkilatlarga, şunaqlı Türkiye'deki 130'dan artıq çetel elçihanısıga karellik yetküzüşü arqalıq, Şərq Türkistan vəziyyəti və Xitay təcavüzçilərinin cinayətləri haqqında onların ən yeni fikirləri bilən təminləşkə başıldı. Şərq Türkistan Axbarat və Media Cəmiyyəti bulu sübtimiz bilən Şərq Türkistan müstəqilliqi yoluda tiximi yuqarı səviyyədə kürəş qilishini davamlaşdırırmız və xalqımızın xizmətlərimizni hər cəhətdən qollab verişini və avazımızın tiximi köp kişilərə yetişi üçün həssə qoşuşunu ümid qilimiz. Trendyol'nın 86.5% pay ölüşü Xitay'a setildi. Xitay elektronluq soğudu magnati Alibaba 2018 yılı 728 milyon dolar bilen Türkiye'deki en çok elektronluq soğudu süpüsü Trendyol'nın 75%'ki yakın pay ölüşünü seti valgan bulup, bu yıl yana 350 milyon dolar sarıp kılıp pay ölüşünü 86.5%'ki yetküzgen. Bloomberg'nin bu aktiki haberde bildirilişçe bu kilişim deyken şirketinin kurguçilerden Demet Suzan Mutlu 3 oğlan şirketteki pay ölüşü 6.96%, Evren 3 oğlan 5.55%, Begüm Tekin'nin 0.78%, Zeki Güçlü Kaya'nın 0.21%'ki çüşüp kalgan. Nöbette trend yolunun mülkerlengen bazar kıymeti bolsa 11 milyard dolarga yetken. Bu aktiki haberlerden ki, Türkiye'deki bazı faaliyetçiler Türkiye halkını trend yolunu baykut kılışkı çakırmaqta. Ve bu yerden kılıngan her bir soğudu setiqnin Xitay'nın uyğurlarına yürgüz vatkan irki kırgıncılık siyasetine hessi koşuduğallıqını bildirişmekte. Sütuk Buğrahan İlim ve Medeniyet Vakfı azalarının uçuruşu ötküzüldü. Sütuk Buğrahan İlim ve Medeniyet Vakfı'nın her kaysı organ ve tarmaklarda hizmet kılı vatkan mesul ve azalar 7 noyabr İstanbul'un Küçükçekmece rayonundaki Uyghur İlim ve Medeniyet Vakfı zalda bir yerge cem oldu. Yığılışka vakfının idari hayat azaları, nazaratçileri, təlim tərbiyə mərkəzlərinin müdürleri, uqutqucular ve Konya, Kastamonu, Kahramanmara şöbələrinin reislerden bulup 72 yakın kişi katlaştı. Yığılışta azalar öz ara tonuşup fikir almaştırdı. Xalqara Şərq Türkistan Təşkilatlar Birliki Reisi Hidayetullah Oğuzxan, Cemaat Erbabı Abdiqadir Yapcan, Birliki Əza Təşkilat Əzaları, Təşkilat Vəkilleri ve Cemaat Erbabları yığınğa qatnışıp söz kıldı. Sütuq Buğrahan İlim ve Medeniyet Vakfı Türkiye'nin İstanbul, Konya, Kahramanmaraş ve Kastamonu şehirlerde okuvatkan okuqucular ve başka bütün şehirlerdeki üniversite okuqucularını okuşqa yetekleş, yardım kılış, okuşqa kilişiga yardım kılış qatarlı hizmetlerini devamlaştırıp gelmekte. Vakfının İstanbul ve Konya'da tesis kılgan 6 təlim tərbiyə mərkəzi bulup, Yeslidin tuluq otdırgıcı bolğan balılar ve ösmürlərinin təlim tərbiyə xizmətləri bilən şüğullanmaqda. Hörmətli televizor görücülər, şunaqlı bugünkü xəbərlərimiz müşahidə axırlaşdı. Ədki xəbərimizi görüşkü şəhslərinə Cənabı Allah tapşırmız. Şunaqlı program axırda ekran arxısındakı barlıq xizmətdaşlarımıza köpdən köp rəhmət etmən. Assalamu aleykum və rəhmətullah.